assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar maqom alifbosi ko'rsatuvining navbatdagi soni yana xonadoningiz mehmoni bugungi ko'rsatuvimiz shashmaqomning ikkinchi guruh sho'balariga mansub qashqarcha deb ataladigan turkumlarga bag'ishlanadi mavzu yuzasidan suhbatlashish uchun biz bugun studiyamizga o'zbekiston xalq artisti o'zbek milliy maqom san'ati markazi ustoz shogird maktabi katta ilmiy xodimi matluba dadaboyevani taklif qilganmiz xush kelibsiz vaqt bo'ling matluba opa dastlab mana shu shashmaqomning ikkinchi guruhiga mansub qashqarchalar haqida batafsil ma'lumot bersangiz umuman hozir shu qashqarchaga o'tishdan oldin bir narsani ta'kidlab o'tmoqchi edimki ana shu maqom markazida biz o'zbekiston xalq hofizlari isroil aka vahobov mahmudjon tojiboyev erkinjon ro'zimetov va men shu faoliyat yurgizishimizdan maqsadimiz ana shu hozir o'ziz shu alifbosi degan anaqai so'zni ishlatdingiz mana shu yoshlarimizga mana shu maqom alifbosini qanaqa yo'nalishda bo'lishini va uni his qilishda va uni ijro etishda nimalarga e'tibor berish to'g'risida ozgina bo'lsa ham ko'maklashish maqsadimiz va ana shu maqomlarimizni xalqimizga tatbiq qilishda o'zimizni hissamizni qo'shib va o'sha shinavandalarga ham shuni bir chiroyli qilib yetkazib shuni maqsadimizki shu maqomlarimizni xalqchil qilib xalqimizga yetkazib berishga bel bog'laganmiz va shu bilan birgalikda yana bir narsani aytmoqchimanki ko'p yillardan beri mana shu qirq ikki yildan beri shu sohada ish ijod qilib kelayotgan bo'lsam shu ustozlarimizdan ham shu narsani so'rardim va o'zim ham ko'p shu xayolga botib shu o'ylab yurardimda shuni qanaqa qilib mana shu xalqimizga xalqimizni ichiga mana masalan bir oddiy qo'shiq lirik qo'shiqni ijro etsangiz shu tezda ommalashib ketib qoladi negadir bizni maqomlarimiz shu ko'pchilik bizga shu savolni beradi nimaga og'ir maqomlar nima uchun shunaqa eshitish qanaqadir og'ir kechadi nimaga deb man shu narsani ko'p o'zim o'ylab yuramanda va xalqimizni ichiga shu maqomlarni te tezroq yetkazib berishga harakat qilayotganimiz ya'ni man o'zimcha bu albatta ustozlardan ham eshitganlarimga o'zimcha bir qanaqadir fikr bildirmoqchimanki hmm. albatta mana shu shashmaqom hammamizga shu maqomchilarga va h sinchkov shunavandalarimizga ma'lumki shu oltita maqomdan iborat buzruk rost navo dugo sego va iroq maqomlaridan iborat bo'lib bular albatta ikkita guruhga bo'linadi mana shu birinchi guruhida sarahborlardan boshlanadi va undan keyin ketidan taronalar keladi taronalardan keyin e, talqinlarga suporish orqali nasrlarga ham ulanib ketadi va mana shu ikkinchi guruhda esa o'sha talqincha qashqarcha uforiy ketadi endi yani, qashqarcha degan ma'noni man uncha juda ham haligi nima deydi uh, maqomshunoslarga o'xshab chiroyli qilib gapirib berishga ojizroqman lekin o'zimni tushuncham bo'yicha oddiy xalqqa shunaqa tushuntirib bera olamanki bu qashqarcha usuli sho'xchan usul <laughs> doira usullaridan boshlanadi bu masalan bitta narsani man biri, uh, hmm. Şundan, aus, ausgin, i xirgoyi qilib beray qashqarchai sodirxon qashqarchasini ijro etganmiz shundan ozgina ijro etib beraman Köyde yığlar idim min bimarga İndi yığlarlar bari bimarlar min zarga

qashqarcha boshlardi va bu har bir maqomimizda qashqarcha nimalari sho'balari uchrab turadi ana undan keyin ufori keladi bu ufori degani endi raqs degani so sho'xcha raqsga tushib raqs, raqs deb nomlanadi de. kitoblarda de o'qiganimizda shunaqa ta'rif berilgan mm -hmm. matliba opa mana shu qashqarchaning o'ziga xosligi nimada man shu, shunday o'ylaymanki mana shu qashqarcha usuli qanaqadir ruhiy ko'tarinki anaqa beradi insonga mana hmm, o'sha saraxborni ijro etib haqiqatdan ham u saraqborlarni talqinlarni ijro etishda işte. masalan chapandozlar deymiz biz man shularni ijro etganimizda bilasizmi biz o'zimiz mazza qilamiz ijrochilar undan bir olam olam qanaqadir o'zizga bir ma'naviy ruh baxsh etadi o'sha qo'shiqni ijro etganingizda va shu qo'shiqni auditoriyada o'tirgan eshituvchilar juda ma'naviyati kuchli insonlar bo'lishi kerak shu bilan birgalikda juda yam katta asarlar bo'lgani uchun bunga ollohdan yuqtirilgan bir diapazonli ovoz kerak ana o'shan uchun ko'pincha oddiy xalqimiz e, buni işte, eshitishda qiynaladi zerikib qoladi hmm. buni eshitib işte, hazm qilish uchun bu e, sarafborlarni talqinlarni hazm qilish uchun juda yam katta e, bilim egasi bo'lish kerak va dunyoqarashi judayam keng bo'lishi kerak ma'naviyati yuksak ma'navyati yuksak bo'lishi kerak albatta mana hozir man boshida aytib o'tgandak mana shu maqom markazini ochilishini maqsadi ham shu yoshlarimizni o'sha bog'cha davridan tarbiyalab borib bizni asarlarimiz mana shunaqa man aytamanki mana shu bog'chalarda uni mana bunaqa bunaqa buni eshitinglar deyish shart emas ertalabdan borganidan shuni o'sha kuyga qo'yib qo'yish kerak o'sha u nima o'ynaydi rasm chizadimi boshqa ish qiladimi ovqat yeydimi va hokazo mana shu kuylarni eshitish bilan birgalikda uni ma'naviyati yuksalib borayotganini keyin bilinadi u narsa shu ongiga singib boradi bizni mana shu ota bobolarimizdan qolgan musiqamiz uni qalbiga judayam bir singib boradiki va o'sha ulg'ayish davrida maktab yoshiga kelganda shu to'g'rida gapirganingizda o'sha milliy musiqamizni juda judayam bir qanaqa bir did bilan yoki bo'lmasam bir uh, yaxshi ko'rib shuni gapirib berishga va idro qilishga man o'ylaymanki biz o'sha tetapoya vaqtidan tarbiyalab borishga hozir shu uh, zaminyaail zamin yaratilmoqda matliba opa mana qashqarchalar umuman ijrochilardan maqomlarni ijro etishda işte, nimalar talab qilinadi va ayniqsa qashqarchalarni ijro etishda işte, xonanda nimalarga e'tibor berishi kerak umuman nafaqat qashqarchalarda mana qashqarchani orqasidan aytdim soqiynoma keladi uforiy keladi mm -hmm. hammasini ijro etishda ham albatta avvalambor bilim kerak uni to'g'ri talqin qila olish kerak va man bitta narsani juda yam xohlagan bo'lardim endi bizni ustozlarimiz shoshilmasdan bizga shu asarlarni ijro etishda işte. avvalambor uni g'azalini mag'zini chaqishga bizga o'rgatgan nima demoqchisan shu g'azal bilan shu g'azalni tushunsang o'sha g'azal bilan kuy judayam hamohang tanlangan o'sha ustozlarimiz mana yunus rajabiy otamiz bu narsani judayam chiroyli qilib bizga tashlab ketganlar shu moii meros qilib qoldirganlar albatta bizni haqqimiz yo'q bu merosni buzib aytishga lekin shuni ta'kidlaganlarki man shuni yozib oldim chunki shu xatolikka yo'l qo'ymay deb shuni agar mumkin bo'lsa o'qib bersam maqomdon ustozlarda namudlarni ishlatishda qat'iy bir chegara bo'lmagan qat'iy bir chegara bo'lmagan imkoniyat va sharoitga bog'liq holda ba'zida qisqartirib ba'zi namudlarni butunlay tushirib qoldirgan paytlar ham bo'lgan bunga sabab nima bo'ldi bunga sabab mana mani ustozim shaxsan orifxon aka xotamov aytardilarki mana endi hammaga ham bunaqa keng diapazon ovozni olloh berilavermaydi ko'pchilikka endi shu lekin uh, shu maqomga ishtiyoqi bor ijro etkisi keladi shu qo'shiqlarni yani nima qilish kerak buni o'sha xalqning ichiga olib man kirishda ham men o'ylaymanki mana shu gapga juda ham biz katta e'tibor berishimiz kerak sani diapazoni yetmaydi bu ovoz, uh, ovozing yetmaydi shu bu qo'shiqni ijro etma deb man qilib qo'ysak bu qop ketaveradi masalan mana mana shu qo'shiqlarni ijro etishda uh, o'sha zebopari avjo yo turk avjlaridan nima uh, deydi voz kechishga to'g'ri kelib qoladi lekin shuni mana ustozim ta'kidlardilarki albatta ustozimning gaplari bu axir shuni qichqirib shu avjga chiqib agar uni 2 kishi 3 kishi yoki 4 kishi ikkita ayol ikkita erkak ijro etsa uddalash mumkin demak bir kishiga og'irlik qila bir kishiga og'irlik qilgan paytda shu asarni agar shu ijro etuvchi layoqati bo'lmasa agar o'sha namudlarni qoldirib o'sha boshqa namudlarga suchrab ketish mumkin matliba opa mana shu qashqarcha usullari boshqa asarlarda ham uchraydimi albatta mana masalan ko'p bastakorlarimiz mana shu orifxon aka xotamov ham fattohxon aka hattoki fattohxon aka o'zlarini qashqarchalarini yaratib ketganlar yoki bo'lmasam orifxon aka o'zlarini uforilarini yaratib ketganlarda o'shalar nimadan kelgan bilasizmi mana shu maqomni yaxshi bilganlaridan juda haqiqiy ustoz bo'lganlaridan shu maqomni xuddi o'zlarini haligi nima deydi o'zlarini mulkiga o'xshab qabul qilib olganlarlari uchun demak maqom bilimdoni bo'lganlar hun biim bilimdon bo'lganlari uchun mana o'zlarini o'sha boshqa masalan fuzuliy g'azalaga deysizmi lutfiymi nodirabegimmi yoki bo'lmasam hozirgi mana chusi domlamizni asarlaridan umuman o'sha asarlarga o'zlarini o'sha qashqarcha usulida yoki <tall> bo'lmasam talqin usulida ufori usulida bu qo'shig'imiz deb shu o'sha ashulachilarni ichida bu so'zlar ko'p yuritiladi bu narsalar manimcha juda yam ko'p uh, rivojlanib xalqni ichiga kirib ketgan asarlar bor demak bastakorlarni asarlarida ham biz qashqarcha usullarini uchrasshimiz mumki o'zimizni xalq qo'shiqlarida ham uchratasiz bu qashqarcha usullarini keng targ'ib bo'lgan usullardan bu bo. albatta matliba opa mana suhbatimiz davomida qashqarcha turkumining ham shash maqomda o'z o'rni borligi va o'ziga xosligini bilib oldik biz esa sizlar bilan xayrlashamiz e'tiboringiz uchun rahmat yana efir orqali ko'rishguncha xayr salomat bo'ling